Internetda tarqalgan yana bir video esa ko'pchilikning muhokamasiga sabab bo'lyapti. Unda Farg'onada yo'l patrul xizmat xodimi o'qituvchini kuch ishlatish yo'li bilan xizmat mashinasiga majburlab o'tkazayotgani va haqorat qilayotganini ko'rish mumkin. Muxbirimiz voqea tafsilotlarini o'rgandi. Ma'lum bo'lishicha 14 yanvar vatan himoyachilari kuni munosabati bilan harbiy poligonda o'tkazilayotgan tadbirda qatnashish uchun Farg'ona tumanidagi 22 maktab o'quvchilarini olib kelayotgan o'qituvchi hamda yo'l patrul xizmati inspektori o'rtasida ziddiyat yuzaga keladi. Holat shu darajaga yetadiki, inspektor o'qituvchini majburlab avtomobilga o'tkazishga harakat qiladi. Xo'sh, shu o'rinda o'qituvchiga nisbatan kuch ishlatishga ehtiyoj bormidi? O'qituvchi qanday ayib qilgan edi? Shu to'g'risida voqea ishtirokchisining o'zidan eshitamiz. O tadbirga o'quvchilarni olib borib kelish zimmasi mana menga yuklatilgan edi. Shu o'quvchilarni olib borish uchun ketayotgan edimmi? Shu keyin Oqbirolda chiqarishdi, bizni qishloqda chiqarishida, o'sha asosiy yo'lda, o'sha yo'l patrul xodimi yo'lda to'sib qo'y, cheklab qo'ygan ekan harakatni. Keyin men biz undan taxminan 20-30 metr bu yerda to'xtab, o'quvchilar o'sha avtomashinada qoldi. Men maktabni buyrug'ini ko'tarib, u inspektorni oldiga bordim. Unga mana xormen kelmandir dedim. O'sha mana buyruq bilan o'quvchilar olib ketibdi tadbirga dedim. Tadbir bo'layotgan uchun yo'lni to'sib qo'ygan. Shunaqa o'tib ketsak bo'ladimi? Undan ruxsat so'rasam, u cha qo'pol muomala qildi. Menga unaqa buyrug'ingni olib kelma dedi. Endi aytdim, men qishti kuni bo'lsa dedim, kamandir dedi. Endi men gap qaytarganim yoqmadi shekilli. Men aytdimki, qishti kuni bo'lsa, sovuqda bolalarni men dedim, 9:30 ga aytilgan, mana 9:00 dan o'tyapti soat endi dedim. 9:30 ga aytilgan narsaga dedim, men 6:30 da sovuqda olib bormayman-ki bolalarni. Desam, sen menga nima deyapsan deb turib kelib, shu sudrab mashinasiga haqorat qilib nima qilmoqchi bo'ldi-da? Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan berilgan dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida tadbir o'tkazilayotgan hududdan o'tadigan avtomobil yo'lida yengil avtomashinalar harakatini cheklash chorasi ko'rilgan edi. Oqbilol qishlog'i hududida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori maktab o'qituvchilariga yo'l yopilganligini, ularni o'tkiza olmasligini aytgan. Holat bo'yicha hozirda o'sha ichki ishlar boshqarmasi tomonidan va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Surishtiruv yakuniga ko'ra o'sha holat bo'yicha qonuniy baho beriladi va o'sha aybdor shaxslarga nisbatan qonuniy choralar ko'riladi. O'sha voqeadan keyin ertasi kuni yo'l patrul xizmati yashash joyimga keldi, mendan kechirim so'rab ketdi. Meni kechirdi, men unga hech qanaqa bir adovatim yo'q.